Vladimir Putin Ukrainadan tortib olingan hududlarda harbiy holatni joriy qildi. Vladimir Putin Rossiya Federatsiyasining 4 yangi hududida harbiy holat joriy etish to'g'risidagi farmonni imzolaganini ma'lum qilindi. Unga ko'ra 20-oktyabrdan Donetsk va Lugansk xalq respublikalari, Zaporojye va Xerson viloyatlarida harbiy holat joriy etiladi. Putin imzolagan hujjat bilan shuningdek Rossiya hududlari uchun bir necha darajadagi cheklovlar joriy etilgan. Masalan, yuqoridagi hududlarda harbiy holat e'lon qilingan bo'lsa, Qrim Krasnodar o'lkasi, Belgorod, Bryansk, Voronej, Kursk, Rostov viloyatlari va Sevastopol o'rta darajadagi hushyorlik, Markaziy va Janubiy federal okruglarning boshqa barcha hududlari, jumladan Moskva shahri yuqori darajadagi ogohlantirish hududi etib belgilangan. Ushbu cheklovlar boshqa hududlarga taalluqli emas.